assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan judayam mazali oson tayyorlanadigan somsa tayyorlaymiz tayyorlanishi unchalik qiyin emas lekin judayam og'izda eriydigan ko'mir ko'mir ham og'zilarda qoladigan somsa bo'ladi ishtaha ochar judayam birinchi ishimizni xamir qilishdan boshlaymiz unimizni yaxshilab elab olamiz xamir qilayotganda ozgina kattaroq idishda xamir qilishga harakat qilinglar suvimizga tuz qo'shib aralashtirib olamiz yaxshilab unimizni o'rtasini ochib suvni quyib xamir qorishni boshlaymiz bir chekkadan unlarni qo'shib qo'shib xamir qilamiz xamir yumshoqqina xamir bo'lishi kerak xamir qanchalik yumshoq bo'lsa shunchalik chiroyli chiqadi xamirga xuddi shunaqa qilib yaxshilab o'n minut ishlov beramiz ustiga salafan yopib yana o'n minut tindirishga qo'yamiz o'n minut tingandan keyin olib yana bir marta xamirga ishlov berib qo'yamiz xamirga qanchalik ko'p ishlov berilsa shunchalik xamir tez yoyiladi hamda silliq bo'lib chiroyli chiqadi yana zuvala qilib salafan paketga solib qo'yamiz endi tingunicha nachinka tayyorlaymiz bitta katta talinkada piyoz bir dona kartoshka hamda go'sht soldim mayda to'g'ralgan go'sht zira muruch hamda tuz solib yaxshilab aralashtiramiz qiymasi xohishingizga qarab o'rniga to'g'ralgan go'shtn o'rniga tayyor qiyma ham solishingiz mumkin boshqa nachinkalardan ham tayyorlab ko'rsanglar bo'ladi lekin manga shunisi ko'proq yoqadi mana qiyvamiz tayyor endi tingan xamirimizni olib teng qismlarga bo'lib olamiz man xuddi shu xamirdan o'n ikkita zuvala bo'lib oldim bularni hammasini kichkina kichkina zuvalachalar qilib olamiz mana tayyor 12 ta zuvalacha endi bularni yoyishni boshlaymiz ozgina ozgina xamirni kengaytirib yoyib olamiz Juda ham katta qilib emas laganimizga yoki tarelkamizga sig'adigan qilib yoyib olishimiz kerak taxminan 15-20 yigirma atrofida laganchamizni yog'lab xamirimizni qo'yib ustiga ozgina yog' quyib ustma ust xamirlarni taxlaymiz hamma xamirlarimizni yoyib bir chekkadan xuddi shunaqa qilib ustma ust taxlab chiqamiz orasiga yog' qo'yganda ozgina yog'i ko'proq qo'yinglar shunda xamiringlar qancha tursa ham bir biriga yopishib ketmaydi Yog'i kam surmanglar keyin o'zinglar ajratishga qiynalib qolishingiz mumkin endi tayyorlab olgan xamirimizni bu tomonini o'giramiz chunki pastdagi xamir tinib tayyor bo'lib turibdi birinchi yoyilgan xamir xamir ko'rganilizdek tinib turgani uchun juda ham tez va oson yoyiladi faqatgina chekkasidan ehtiyot bo'lib ozgina ozgina tortish kifoya qiladi ko'rib turganlizdek judayam yuqa nafis yoyiladi xamir ichiga ozginagina margarin yoki saryog'ni sachratib ozgina surib suribyoramiz somsadeka qilib ko'p qilib surish shart emas buni eng foydali tomoni shu uyda margarin yoki saryog' kam bo'lganda bemalol somsa tayyorlashinglar mumkin ikkita tomonni olib kelib endi bu tomoniga yopib olamiz o'rtasidan teng ikkiga bo'lamiz ikkita xamirimizni ham tekislab qo'yib olib chetiga qiymani solamiz qiyma bir osh qoshiqdan to'la to'la solsanglar yetadi xuddi shunaqa qilib uchburchak shaklda tugib olamiz qolgan xamirlarimizni ham xuddi shunaqa qilib yoyib olamiz stoliklani ustiga ham yaxshilab ozgina yog' surib olinglar o'shanda ham xamir yoyishingiz oson bo'ladi hamda qiynalmaysizlar yoyishga qo'linglarni ham yog'lab olsanlar qiyin bo'lmaydi xamir yoyish oson tezgina 5 minutga ham bormaydi xamir yoyish ustiga yana ozgina yog'i sachratib juda ham ko'p yog' surish shart emas chunki xamir o'zi yog' bilan yoyilgani uchun ozginagina yog' yoq yog'iga surib qo'yishimiz yetarli bo'ladi juda ham ko'p yog' qibyubormaar xuddi shunaqa qilib videoda ko'rganinlardek qilib taxlab olasizlar har bitta xamirdan shunda ikkita somsa yasaladi yigirma to'rtta somsa chiqadi qiymani solib mana xuddi shunaqa qilib burchak burchak qilib tugiladi xamir yuqa yoyilgani uchun judayam xamir nafis hamda yumshoq bo'lib chiroyli bo'lib ishib chiqadi ko'rayotganinglardek hammasini yasab tugib oldim endi ustiga tuxum surdim tuxum surish surmaslik xohishingizga bog'liq xohlamaganlar surmasliginlar ham mumkin qizib turgan duxovkamizda 200 gradusda to qizarib pishgunicha pishirib olamiz Juda ham yumshoq chiroyli usti ko'mir ko'mir varog' varoq bo'lib chiqadi Juda ham mazali og'izda eriydigan somsa bo'ladi ayniqsa issiqligida ham sovuqligida ham dasturxonga achchiq souslar bilan yana ham ya, maqsadga muvofiq bo'ladi yeyishli bo'ladi mana ustilarini ko'ryapsizlar ichlari ham shunaqa kumur-kumur bo'lib chiqadi juda ham mazali mana tagilari albatta bu usulda ham tayyorlab ko'ringlar sizlarga juda ham yoqadi degan umiddaman mana ich ichlarini ko'ribvopsizlar o'zimiz qiladigan qat qat somsadan hech ham qolishmaydi mazasi ham ajoyib yoqimli ishtaha ham hammalarga tayyorlab ko'ringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar instagram kanalda obuna bo'lib kommentariyada fikr mulohazaglarni yozib qo'yinglar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar